rossiya federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga lochin fermasi moskva sankt peterburg toshkent yo'nalishlari bo'yicha har kuni yengil avtomashina va sprinterlar xizmatini taklif qiladi shuningdek chegaraga borib kelish kirdi chiqdi xizmatlari ham mavjud ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib reyslar narxini va vaqtini bilib olishingiz mumkin afsuski hamma bolalar ham shirin va yaxshi bo'lib o'sishmaydi qiyin hayot sharoitlari sabab ular eng dahshatli ishlarga qodir qonxur mahluqqa aylanishlari mumkin biroq baribir bola oliy jazoga hukm qilinishi yetarlicha kamyob hol bugun siz umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan bolalarni ko'rasiz santyago ventura moralis o'zining 7 yoshli ukasi va onasini shafqatsiz tarzda o'ldirgani sabab umrbod qamoqqa hukm qilingandi jinoyat sodir qilgan vaqtda u bor yo'g'i 12 yoshda edi 1976 yildan beri u amerika qamoqxonalaridan birida jazo o'tamoqda temoty maester bor yo'g'i o'n besh yoshligida umrbod qamoq jazosiga mahkum qilingandi 1987 yil u dahshatli tarzda o'z ota onasini o'ldirdi keyin esa ularning jasadini bo'laklarga bo'lib butun shahar bo'ylab berkitib chiqdi tasodifan qoldiqlar topilganda qotilni topish qiyinchilik tug'dirmadi marvin enderson 16 olti yoshligida shavqatsiz qotillikda gumonlanib hibsga olindi sudya va majlis jinoiy javobgarlikni e'lon qilishdi o'sha paytdan beri ish ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda ko'rib chiqilgandi marvin muddatidan avval ozod qilinish huquqisiz umrbod qamoq jazosini o'tamoqda denis broun anchadan beri qamoqda 1975 yilda tug'ilib u o'zining 10 yoshida birinchi jinoyatini amalga oshirdi yo'lovchining sumkasini o'g'irladi keyingi jinoyatlar o'zini uzoq kuttirib qo'yishmadi va 1982 yil u 74 yoshli ayolni zo'rlagani sabab qamoqqa tushdi o'sha paytdan buyon u umrbod qamoq jazosini o'tamoqda kateriza metius oddiy qiz bo'lib o'sayotgandi biroq uning hayotida nimadir ko'ngillagidek ketmadi narkotiklarga o'tirib u turli darajadagi bir nechta jinoyatni amalga oshirdi ulardan biri sabab u umrbod qamoq jazosiga mahkum etildi u bor yo'g'i o'n olti yoshda edi Liam Ryan yaxshi ta'minlangan amerikalik oilada o'sdi yoshligida u unchalik yaxshi bo'lmagan guruhga qo'shildi va spirtli ichimliklar va narkotiklarni iste'mol qilishni boshladi o'zining tobiligi tufayli u qo'shaloq qotillikni amalga oshirdi bu uni ayblanuvchi o'rindig'iga olib keldi keyin esa umrbod qamoq jazosiga bu paytda u bor yo'g'i o'n yoshda edi kristian fernandes umrbod qamoq jazosiga mahkum qilinishiga sabab bo'lgan jinoyatni amalga oshirganda u 12 ikki yoshda edi uning oilasida kichik uka paydo bo'lgach uning bolalik hayoti tubdan o'zgardi ota ona kichik farzandiga juda ham ko'p e'tiborni qarata boshladi bu esa kristian rashk qilishiga olib keldi va u o'zining ikki yoshli ukasini o'ldirishga qaror qildi shunga o'xshash rashk bilan bog'liq voqea jordan broun bilan ham sodir bo'ldi uning onasi rakdan vafot etganda otasi oilaga yangi ayolni olib keldi u jordanga ma'qul kelmadi 9 yoshligida u 9 oylik homilasi bo'lgan o'zining o'gay onasini otib o'ldirdi viktor bulum 11 yoshligida o'z onasini shafqatsiz tarzda o'ldirdi shundan so'ng u jasadni orqa hovliga berkitdi va kiyimini ham almashtirmasdan maktabga jo'nadi sud u psixologik jihatdan sog'lom deb tan oldi va ozod qilinish huquqsiz umrbod qamoq jazosiga mahkum qildi ba'zi bolalar umuman aqlini tanigan butun hayotini qamoqda o'tkazadi tomas Hayken bilan ham shunday bo'ldi bir tasavvur qilib ko'ring u olti yoshligida uchta kichik singlisini bo'g'ib o'ldirdi shunday u 1989 to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yildan buyon umrbod qamoq jazosini o'tamoqda shu bilan rolik o'z nihoyasiga yetadi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa layk like tugmasini bosing va kanalimizga obuna bo'ling tez orada ko'rishguncha xayr